Maktab payti sinfdagi hamma bolalar futbol o'ynardik, bitta bola qizlar bilan voleybol o'ynardi. Maktabda ham voleybol to'p tayyor turardi. 10 ta voleybol to'p bo'lardi, bir dona futbol to'p bo'lmasdi. Domlalardan yalinib so'rardik, bermasa pulimizga olib tepardik. Ano bolaga "Yur, futbol o'ynaymiz" desak, "Formam yo'q" deyardi. Bizni ham formamiz bo'lmasdi. Shimni tizzagacha ko'tarib, maykada yalangoyoq futbol o'ynardik. Formasi bor bolani ham futbolkasi Realniki, shortik Barsaniki, gidra Chelsiniki bo'lardi. Oyog'ida 35 minglik butsa bo'lardi. Легендарный butsa bor-u, qora, qizil chizig'i bor. A sinf bilan B sinf futbol o'ynashimiz kerak, yur desangiz, qizlar bilan voleybol o'ynardi-da, bitta kam bo'lib o'ynardik. Ammo lekin B sinfni bolalari bitta kam bo'lib ham любой komandani yutardida. U bola qizlarni круг ida yurardi. Mehnat darsida qizlar salat qilib u bolaga ham berardi. Biz och qoringa futbol o'ynab, ariqdagi suvda basharani yuvib, o'sha ariqdagi suvdan ichib yuraverardik. U bolani круг idagi hamma